Hayatımız xuddi do'lqinlayotgan dengizdek to'xtamay o'zgarib turadigan, gohi bo'ron chopqin, gohida tinch xotirjamlik bilan davomlashadigan safardir. Bu safar davomida insonning eng kuchli quroli, eng mustahkam qalqini sabrdir. Sabr qılalgan qalb tağdek çın turalaydı. Dolqunlarning zarbisi bilan texmo tavlanib chiqalaydi. Mundaq bir mashhur qissa bor. Bir yosh yigit ustozidan sabrning sirini so'raydi. Ustoz uni daryo bo'yiga boshlab berib, "Qara, bu toshlarning qandoq siliq bo'lib ketganini ko'rdingmi? Bu daryoning suvi uzun yillar davomida toshlarni asta-asta siliqlashtirgan. Sabrmi mushundaq bizning qalbimizni asta-asta poklaydi va go'zallashtirdi" deydi. Shundaq. Sabr inson qalbini poklaydigan, uningga umid baxsh etadigan kuchdir. Sabr dinimizdagi ulug' maqam, yüksek mertebe ve âli derecelerden biridir. Hatta o dinin asası değilse mi buludur? Hazreti Ali radıyallahu anhu sabrının imandaki orni baş bilen bedeninin münasibetiyle okşaş, sabrisiz adamda iman bulmaydı o değil. Kur'an-ı Kerim ve Peygamber aleyhisselam'ın sünneti de sabrının fazileti ve dünya ahirette elip geladigan meyveleri doğrusunda nurgulluğun ayet ve hadisler kelgen bulup, Kur'an-ı Kerim'de 90'dan art orunda sabır hakkında sizlengen. Bu ayetlerden Vallahu yuhibbus sabirin, Allah sabır kılıçlarını yaxşı görüdü. İnnallaha ma'as sabirin. Şübhisiz ki Allah sabır kılgıçılar bilen birgidir. Ve yeni bir ayette sabır kılgıçlarga hoş haber bergin. Ular peşiga musibet gelgende biz Allah'ın kimiz ve onunla kaytimiz deydi. Ana şular üçün Perverdigar tarafından mağfiret ve rahmet var. Ana şular hidayet tapkışlardır. Yeni bir ayette Allah Teala ya eyyühellezine amenu sabiru ve sabiru ve rabitu vettakullaha leallekum tuflihun deydi. Ey iman etkanlar sabır kılınlar. Düşmanlarga karşı çidamçan bulunlar. Çigiralarda müstehkem turunlar ve Allah'tan korkunlar. Muvaffaqiyat qazanışınlar mümkün. Sabrının en yaxşı soğuğu ekanligi haqida hadisda Peygamber Aleyhisselam mundaq degan. Hech kimga sabrdan yaxshiroq va kengroq sovg'at berilmagan. Yeni bir hadisda Peygamber Aleyhisselam sabr nurdur degan. Sabr egisiga nurdur. Uning hayotida yo'lini ko'rsatib beradigan chiroqdir. U orqali mushaqqatlarga bardoshlik beradi. Qiyinchiliklar osonlashadi. Hayot uningga kengri tuyuladi va xafaliklar xushallikqa aylanadi. Hozirgi zamonda kundalik turmushimizdagi besimlar, xizmat, oila, ijtimoiy mas'uliyatlar, moddiy qiyinchiliklar insonlarni ro'yijatdan charchitib qo'ymoqda. Bu ahvolda sabr bizni oxirgi nishonimizga yetkazadigan kuchli qurol bo'lib, qalbimizga tinchlik ato qiladi. Musulmonning sabrga bo'lgan ehtiyoji har qanday ish harakatlarda kuchli bo'lib, hech qanday amal yoki ibodatni bu xislatsiz o'rinlay olmaydi va hamda haromlar va Allohni norozi qiladigan ishlardan saqlanolmaydi. Dard va alam musibatlarga sabrsiz bardoshlik bera olmaydi. Olimlar sabrni shunday ushturga bo'ladi. Birinchi, Allohga itoat qilishda sabr qilish. Ikkinchi, Allohga osiylik qilishdan sabr qilish. Ya'ni gunohlardan saqlanish uchun qilingan sabr. Uchinchi, Allohning taqdiriga sabr qilish. Bugungi uçqanday taraqqiy qilayotgan texnikalar, hayot sur'atining tezligi kishilarni sabrsiz qilayotmoqda. Tor orqali bir sekundda xohlagan uchurlarga erisha oladigan, bir kunubki bilan ishlarni hal qila oladigan holat kelgan kishilar uzun muddatlik chidamchanlik, tirishishni talab qilinadigan ishlarda taqatsiz bo'lib ketdi. Halbuki ma'naviy yuksalish, ruhiy ilgirlash, izchil davomlashtirish va sabr orqali andin borliq keladi. Sabrsizlikka ko'nib qolgan kishi qandoqmi telefonlari bilan mashg'ul bo'lmasdan masjidga burun berib Allohning zikri bilan namozni saqlab o'tira oladi. Salom bergandan keyin kimning uchur kelgandi deb taqatsizlik bilan telefonni qo'lga olmasdan namozdan keyin o'qiladigan zikr tasbihlarni to'liq o'qiy olsin. Qanday qilib ro'zning talab qilgan shartlarini to'liq o'rindab, ko'zlarini nomahramdan, tilini g'aybat, shikoyat, quruq so'zlardan yig'ib turib, haqiqiy ma'nosi bilan komil ro'z tutadi. Qanday qilib ibodatlarni mukammal o'rinlay oladi. Sabrsiz kishi harom ishlar va gunoh masiyatlardan qanday yiroq tura oladi. Sabrsiz kishi dunyo musibatlariga chiroyliqcha bardoshlik berib, Allohga qanday sig'ina oladi. Bunda xarakterni yetilish uchun biz sabrga ehtiyojli bo'lamiz. Sabrchanlik sübtini o'zimizda paydo qilish uchun sabrni yaxshi tushunishimizga to'g'ri keladi. Sabr go'zal axloq, shundaqla eng esil xislatlardan biri bo'lib, uning bir kishida mavjud bo'lishi yaxshi ishlarni qilishga va nachar ishlardan yiroq turishga sabab bo'ladi. Sabr ruhdagi kuchdir. Bu kuch bilan banda beshiga musibat kelganda nafsini har xil yo'llarga kirib qilishdan cheklay oladi. Bir qism olimlar mundaq degan: sabr nafsini andishidan, tilini faryodlardan, qo'llarini, yuzini tatlab va kiyimlarini yirtishdan cheklaydi. Bu sabrning bir turi bo'lib, Allohning taqdiriga sabr qilish hisoblanadi. Atrofimizda yuz berayotgan qalaymiqonchiliklar, har kuni ko'rayotgan, anglayotgan qirg'inchilik xabarlari, adolatsiz dunyoda musulmonlar uchrayotgan yo'lsizliklar, vatanimizdagi zulm sitam xabarlari, yangi sinoqlar, dinimizni yo'q qilish, kimligimizni, tariximizni unutuldirish tirishchanliklari oldida biz umidsizlanmasligimiz, balki sabr quroli bilan o'zimizni mustahkamlab, texmi sobit turishimiz, bu jabonliq yo'llardan minishdan qo'rqmasligimiz, qiydimizni saqlashimiz, o'zligimizni qo'g'dishimiz kerak. Haq yo'li bir kunlik ish bo'lmasdan, balki bir umrlik, hatto uningdan ko'p
bedel ve tirishchanlik talep qiladigan sabrdir. Bu yerda shuni eskartish kerakki, musibatlarga sabr qilish qandoqdir? Hech harakat qilmay, hech ishga aralashmasdan o'zining bir kishilik hayoti bilan bo'lishni ko'rsatmaydi. Dal aksicha, kelgan musibat va yoki har xil davolg'ishlar oldida umidsizlanmasdan, tushkunlashib to'xtab qolmasdan, krizislarda o'zini yo'q qo'ymasdan, uchirgan besimlarga bo'yin egmasdan, haq yo'lda sabit turish, har vaqt o'z burchini unutmaslik. Eng muhimi bo'lsa sabrni ojizlikning bahonasi emas, imkonsizliklardagi itirguch kuch sifatida ilgirlash va taraqqiy qilishning manbasi qilib hayotimizga singdirib o'tishimizga to'g'ri keladi. Xizmat, oila va jamiyatga turli besimlar, iqtisodiy qiyinchiliklar, kasallik va boshqa musibatlar, ularning hammasi bizning ruhiy dunyoimizga og'ir ta'sir ko'rsatadi. Mana bu shunday ahvollarda sabr bizni oxirgi nishonimizga yetkazadigan, qalbimizga aminlik beradigan muhim qurol bo'lib xizmat qiladi. Har qanday utuq va muvaffaqiyatlar sabr orqali qo'lga keladi. Biz Uyg'ur musulmonlari sabrni o'zining doimiy quroli, umidsizlik, tushkunlikdan saqlanadigan qalqon ustida ishiltib, dushmanning har xil o'yinlari, shaytonning vahima vasvasalari oldida taslim bo'lmasligimiz uchun eng kuchli tayanchimiz qilishimizga to'g'ri keladi. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hayoti sabrning eng go'zal ulgusidir. U qiyin kunlarda, da'vatning dastlabki mezgillarida, Makkadagi qiyinchiliklarda, Madinaga hijrat qilganda, jang maydonlarida har doim sabr bilan ish ko'rgan. Bu bizga sabrning haqiqiy kuchini va ahamiyatini ko'rsatib beradi. Oxirida shuni aytishga bo'ladiki, sabr insonning ruhiy kuchi bo'lib, qalb xotirjamligining oshquchi, muvaffaqiyatning asosi, imonning yildizi. U bizni maqsadimizga yetkazadigan, ruhimizni poklaydigan, irodamizni kuchlantiradigan eng yaxshi yo'ldosh. Hayotdagi har qanday qiyinchilik va sinoqlarga sabr bilan yuzlanganda, ular bizni yangi pallaga ko'taradigan palampayga aylanadi. Alloh taolo hammamizni sabr qiluvchilardan qilsin. Amin.